Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Free. Bugun biz obunachimiz bilan lobby o'ynaymiz birga bir. Nimada o'ynaymiz deyapti. Mortisda o'ynaymiz. O'zim tuzgan kartada Mortisda o'ynasak, menimcha Brawl Ball yaxshi bo'ladi. Hozir botlarni o'chirib olay. Go deb yozdi ana. Hozir Mortisni olib olay. Qayerga ketdi Mortis? Ha, bo'ldi, oldim ana. Endi botlarni o'chirib olamiz. Qani ketdik. Go akalar ketdi. Давайте. Lekin o'yindan oldin va shu zo'r o'ynaydigan odamga o'xshab ko'rindi. Endi bilmasak endi. Так. Yoniga bormaslik kerak. Bormaslik kerak deb borganimda qaranglar. Ana gol uradi. Eh, O'zbekiston. Shu брат ni ham YouTube kanallari kommentariyada bo'ladi. O'tib obuna bo'lib qo'yinglar, братишка akalar. Давай, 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 давай. Yana o'lib qoldimmi? Qanday bunday bo'lyapti, akalar? O'ynamoqchimi? SMS kelib qoldi. Sol. Yo'q. Mayli. Hech yo'q akalar. Endi nokaut. Nimada o'ynaymiz deb aytdim endi. Colt'da dedi. Mayli. Ketdik. Chizgan kartamni qaranglar. Yomonmi? Yomon. Qichuvmi akalar? Qichuv. Qichuv karta tuzganmanmi jigarlar? Jigarlar, o'zingizda nima gaplar endi? Yaxshi yuribsizlarmi? Bu podpiska degan knopka ishlayaptimikan bir? Bosib ko'ringlarchi bir. Ishlayaptimi, yo'qmi? Keyin like knopkasini ham bosish esdan chiqmasin. Men aytmay yuribman ko'p nima videolarda. Sizlar bosmayapsizlar, uyatlik. Yo'q, o'zimni o'zim o'ldirib yubordim. Tak, tak, давай. O'ynash kerak, o'ynash kerak. Qayerda endi bu O'zbekiston bratimiz? Ha, ana chiqdi. Sol. To'g'risini aytaman akalar. Sen o'ynay olmayapsan, unday bunday demanglar. O'zi tortganimga bu o'yinni 2 oycha bo'ldi akalar. Shunda ham Max o'ynashga harakat qilyapman. Bu akkaunt qayerdan desalar, bu o'rtog'im 6 oydan beri o'ynardi. Ashini akisini olib qo'yibman. O'zimni akimda o'zi 5000 kubik. Sol. Sol. Yo'q, 500 qilib qoldi, qoch. O'lib ketdik. Mayli, menimcha yetadi. 2 marta yegandan keyin. Mayli. Sog' bo'ling deb yozish kerak endi. Obuna bo'lish, videoga like bosish esdan chiqmasin. Hammaga xayr.